Respublika bosh prokurori Ne'matulla Yo'ldoshev boshchiligida nohaqliklar, qonunbuzarliklar sodir. Uni 7 dona pornografik jinsiy aloqa qiladigan bexoya rasmlarni uning telefoniga yuborilmasa. Chunki men ko'zim bilan ko'rib, quloğim bilan eshitib, dalillar bilan isbotlab turgan jinoyatimni O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori yopib kelmoqda. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, yaxshimisizlar? Mana bir vatandoshimizni ozgina murojaatlari bor ekan, eshitamiz. Sizlar eshitamiz aka, murojaatingizni faqat haqqatni gapiring. Nohaq uchun bizlar javob bermaymiz. Haqqatni gapiring, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. Men sizning oddiy fuqarangiz, Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Obod mahalla fuqarolar yig'ini Qaraburuq qishlog'ida yashovchi Kulabov Nurali Ismoilovichman. Men sizga video murojaat bilan chiqmoqdaman. Men avvalo sizlarni kirib kelayotgan mustaqilligimizning 31 yilligi munosabati bilan tabriklayman. Hurmatli Prezident Shavkat Mirziyoyev, sizning chiqarayotgan qarorlaringiz, farmonlaringizga men qarshi emasman. Lekin O'zbekistonda hozirgi vaqtda Respublika bosh prokurori Ne'matulla Yo'ldoshev boshchiligida nohaqliklar, qonunbuzarliklar sodir etilmoqda. Bularni men qo'limdagi dalillar, isbotlar bilan 100% isbotlayman. Men Respublika bosh prokurori Ne'matulla Yo'ldoshev bilan sudda ochiq muloqotda internet foydalanuvchilari, bloger, jurnalistlar ishtirokidagi sudda ularni jinoyatni isbotlay bilishga tayyorman. 2020 yilning may oyida mening jiyanim Ahmedova Muhoyaga nisbatan nohaqlik bo'lib, uni tovlamachilar tomonidan $200 pul mablag'ini undirishdi. Uni 7 dona pornografik jinsiy aloqa qiladigan bexoya rasmlarni uning telefoniga yuborib, bosh qismiga buning boshini qo'yib, chiqarib yuborish maqsadida qo'rqitib, undan $200 pul mablag'ini undirishdi. Undirganligini topib berish maqsadida men tergovchilarga oborib, o'z qo'lim bilan oborib topshirdim jinoyatchilarni. Shunda jinoyatchilarni tergov bo'limining boshlig'i Yakkabog' tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limining boshlig'i Akmal Pattayev bizning ko'zimizcha ularni qamoqqa olib, jiyanim Ahmedova Muhoyaning Yakkabog' tumani Xo'jalg'or mahalla fuqarolar yig'ining raisi Fatima Imomova huzuriga borib, mahalla raisiga borib, $200 mablag' evaziga 10 barobar, 20 barobar, ya'ni 20 barobar 40 milliondan oshiq pul bo'ladi. 40 million pulni berish maqsadida bolalari qamalmaslik uchun bizaga bermoqchi bo'ldi. Biz u pulni rad etib, yo'q, qonun bo'yicha boshqa birovning bolalari, qizlariga, kelinlariga ziyoni yetmasin. Sudda hal qilsin, sudda bizni o'zimizni $200 beramiz, bersa ham bo'ladi degan fikrimizni inobatga olmasdan o'sha 40 million pul qayoqqadir ketib, yo'q bo'ldida tergovchilar to'nini teskari kiyib, jiyanimga nisbatan sen sigir sotib olgansan. Sigirni qaynota qaynonang bilmaydi, $800 qarz bo'lgansan. Sigirni qarzini qutulish maqsadida eringa tuhmat qilib, eringdan pul undirish maqsadida bolalarni yollagansan degan yolg'on ko'rsatma bilan jinoyat ishini tugallashdi. Men jiyanim Muhoya Ahmedovaning qo'l telefonida bo'lgan 7 dona bexayol o'sha jinsiy aloqa qiladigan ular tomonidan jinoyatchilar tomonidan yuborilgan rasmlarni, suratlarni telefon apparatini dalolatnoma, bayonnoma ishtirokida berganman tergovchiga. Tergovchi o'sha bayonnoma qilib, tuzib, o'zining soxta guvohlari bilan qo'l podpis qo'yib, imzo qo'yib, bayonnoma tuzgan. Bayonnomada aytganki, 7 dona haqiqatdan ham bexayo suratlar, pornografik suratlar kelib tushganligi borligi isbotlandi. Bu suratlarni men disk qilib olayapman, kelgusida kerak bo'lganligi uchun deb turib bayonnoma tuzgan. O'sha bayonnomalar meni qo'limda mavjud. Bu ikkinchidan tergovchiga qadar tekshirish jarayonida birinchi jiyanimga nisbatan tuhmat qilgandan keyin jiyanim o'z joniga suiqasd qildi, qasd qildi. Uni o'zini osgan joyida singlisi Surayyo Ahmedova qutqarib qolib, Yakkabog' tuman prokuroriga xabar yetkazdi. Yakkabog' tuman prokurori Obod mahalla fuqarolar yig'ining raisi kotibasini, Yakkabog' tuman Xo'jalg'or mahalla fuqarolar yig'inining raisini, kotibalarini xabardor qilib, akamning oilasini, bizlarni Chiroqchi tumanidan menga telefon qilib, bizlarni chaqirishdi. Shu voqea bo'yicha Yakkabog' tuman prokuraturasini majlislar zaliga kirishib, 17 kishi ishtirok etdik. 17 kishi. 17 kishi ishtirok etganimizda Yakkabog' tuman prokurorlari videoga olishdi va bayonnoma tuzishdi.
Menga talab qo'ydiki, taklif talab qo'ydiki, sen ona bolani ajratganliging uchun bu o'zini o'zi qosdi. Agar ona bolani birga qo'shmasang, ona bola bilan onani sudda hukmidan oldin sen ajratgan uchun bu o'zini qosdi. Agar o'lganda sen javob berarding. Sen ikkalasini birlashtir degan talab qo'ygandan keyin men shu kunni o'zida 1 soat o'tmasdan bolalarni olib, akamni ro'zg'ardan olib, onasiga berib Chiroqchiga borib qo'shganman. Lekin o'sha hujjatlarni bu boya 40 million pul qayoqqadir yo'qolgandan keyin o'sha hujjatlar, bayonnoma, o'zlari tuzgan bayonnoma, video disk, olingan video 17 kishi biz tasdiqlab turibmiz. Menda isbot dalillari bor. Mahalla raislari ham haqiqatdan sudda qatnashganman, prokuraturada majlisda qatnashganman degan ko'rsatma, tushuntirish xatlari beryapti. Lekin bularni prokurorlar inobatga olmayapti. Hozirgi vaqtda jinoyat ishi materiallarida o'sha delalar, hujjatlar, mening shaxsiy mana bergan topshirgan arizalarim, mana bu arizalarim prezident apparatidan portalidan kelyapti. Prezident xalq qabulxonasi nima uchun, nima maqsadda ochilgan? Biz prezident xalq qabulxonasiga murojaat qilyapmiz. Administratsiyasidan o'tib, registratsiya bo'lib, bu Yakkabog' tuman prokuroriga nazoratga olinib kelyapti. Yakkabog' tuman prokurori ichki ishlar bo'limi tergovchisiga jo'natyapti. Mana javob xatlari bor menda. Lekin o'sha javob xatlari hozirda mana shu arizalarimiz, prezident apparatida registratsiya bo'lgan arizalarimiz yo'q. Jinoyat ishi materiallarida yo'q qilingan. Bular o'zlarini jinoyatini, o'zlarini aybini yopish maqsadida yo'q qilgan. Buni men 100% isbotlayman deb sizning nomingizga 40 dan ziyod Respublika xalq qabulxonasining portalidagi kompyuterni ochsangiz, shaxsan sizning nomingizga xalq qabulxonasi orqali bergan arizam hozir 40 donadan oshdi. 40 dan oshdi. Biz nima qilishimiz kerak, hurmatli prezident? Bosh prokuror o'zi boshchiligida jinoyat sodir etilayotgan bo'lsa, jinoyatlarni 100% isbotlayman. Yana qaytaraman, sudda 100% isbotlayman. Endi bundan buyog'i siz bilan faqat ochiq muloqot internet orqali, YouTube'larda, internetlarda gaplashishga majburman. Chunki bora-bora xarajatga kuyib, asab qilib borganda foydasi yo'q ekan. Xalq qabulxonasi ishlayapti. Lekin ularni yuborgan xatlarni tenglaydigan, nazoratga oladigan senatga bordim. Nariman Umarovni qabulga yozdirdim. 4 marta bordim, lekin Nariman Umarov bilan uchrasha olmadim. Oliy Majlis Senati spikerining birinchi o'rinbosarini qabulga yozdirdim. U bilan uchrash iloji bo'lmadi. Palvonov degani bor ekan, Shuhrat Palvonov. Unga shaxsan kirib, dalillarni isbotlab, ko'rsatib, mana bu xulosalar Ichki ishlar boshqarmasi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi xulosasi. Mana shu xulosa soxtaligini, mana shu xulosa qalbakiligini 100% isbotlayman. Agar men isbotlanmasam, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 40-chi moddasiga asosan meni tuhmatchi sifatida sudga chiqarishlariga roziman. Men sudda gaplashaman har qanday O'zbekistondagi ichki ishlar vaziri bilan ham, ichki bosh prokuror bilan ham. Iltimos sizdan yordam bering. Sizning chiqarayotgan qarorlaringiz, farmonlaringiz xalq uchun, haqiqatan xalq foydalanyapti. Men ham shu jumladan foydalanayapman oilam, bolalarim bilan. Hech joyga chetga chiqmasdan, boshqa qilmasdan foydalanyapman. Endi mana shu sizning chiqargan qarorlaringizga zid ravishda ularni amalga oshirmaydigan bosh prokuror ichki ishlar vazirligi ishlamayapti xodimlari. Agar shular ishlaganda edi, xalqimiz bundan ham ziyod farovon, siz o'ylagandek rivojlangan, siz o'ylagandek to'q, kambag'allikni yo'q qilgan bo'lardingiz. Iltimos, hurmatli prezident, 25 avgustdan keyin chiqmoqchi edim. Mana javob xatini oldim men, javob xatida hurmatli prezident, mana oddiygina bir misolni aytaman. Misol hujjatlar asosida tur. Mana bildirish xati. Yakkabog' tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining bildirish xati. O'z joniga, jiyanim o'z joniga suiqasd qilgandan keyin Belgian kompaniyasi xat beryapti. 24 44 52 54 42 raqamlari kimga tegishli? Shuni aniqlab ber deyapti. Men jinoyatchilarni ushlab olib kelganman. Mana tergovchi tushuntirish xati olyapti. Undan tushuntirish xati olganda jinoyatchi yozyapti. 24 44 raqamidan men Ahmedova Muhayyoga telefon qilib bog'landim, uni rasmini o'zlarimga oldim. 54 42 onamga tegishli mahkama nigoraga. Mahkama nigorani telefon raqamidan men uni qo'rqitdim, pul talab qildim, undan pul undirdim deb tushuntirish xatida yozyapti. Lekin asosiy jinoyat quroli men birovni pichoqimdan so'ysam-da, pichoqni dalil isbot qilib tergovchi olmasa, xuddi shunday tergovchi men jiyanimni telefonini bayonnoma qilib tergovchiga topshiryapman. 7 dona pornografik suratlarni ko'ryapti. Uni o'sha 40 million pul yo'qolganligisa 40 millionni olgan deb ayta olmayman. Lekin olgan bo'lmasa bular nega zamonni teskarisiga, qozonni teskarisiga aylantirishdi?
Hürmetli prezident, avvalda sizge rahmat yordamingiz uchun sizden o'tinib so'rayman, men oxirigacha boraman. Umidvorman. Sizning nomingizga yozgan murojaat xatimda 25 avgustga qadar najot topilmasa internet orqali bog'lanaman, prezidentga internet orqali murojaat qilaman va butun jahon o'zbeklaridan xayr sadaqa so'ragandik, men mablag' yig'amanda Birlashgan Millatlar Tashkilotidan advokat chaqirishga majbur bo'laman. Agarda shu narsa ko'rilmasa. Chunki men ko'zim bilan ko'rib, quloğim bilan eshitib, dalillar bilan isbotlab turgan jinoyatimni O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori yopib kelmoqda.